Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan va Andijon viloyatlari bo'yicha boshqarmalari xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda katta miqdordagi chet el valyutasini noqonuniy ravishda xorijga chiqarish bilan shug'ullanuvchi jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Xususan tadbir davomida Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanining chegaraoldi hududida yashovchi 1990-yilda tug'ilgan mahalliy fuqaro boshqaruvidagi Damas rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirilganda uning salon qismida 968.900 AQSh dollari borligi ma'lum bo'ldi va protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Shuningdek, ushbu tumandagi yog'och bozori hududida uni tutib turgan 1964-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan jinoiy sherigi ham ushlanib, uning Damas avtomashinasi salonida bo'lgan 672.206 AQSh dollari ham tegishli tartibda rasmiylashtirib olindi. Bundan tashqari O'zbekiston Respublikasida vaqtincha ro'yxatdan o'tib yashayotgan ushbu jinoiy guruh yetakchisi Qirg'izistonlik 1974-yilda tug'ilgan shaxs Toshkent shahrida hamda guruh a'zolari bo'lmuş 5 nafar Qirg'iziston Respublikasi fuqarolari Andijon shahrida qo'lga olindi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida jami 1.641.106 AQSh dollarining mamlakatimizdan noqonuniy olib chiqib ketilishiga chek qo'yildi. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 182-moddasining 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.